assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz bugungi videoyimiz ham ayollarimiz uchun bo'ladi ayollarimiz hech kimga ayta olmaydigan ba'zi bir holatlar to'g'risida va bu holatni oldini olish va qanday qilib uy sharoitida bu narsani joyiga keltirish to'g'risida ya'ni ayol jinsiy organi tashqi ba'zan haddan tashqari katta bo'ladi ba'zi ayollarimizni ko'rganmiz va ular aytishadi nolishadi turmush o'rtog'ini oldida ancha xijolat bo'layotganligini misol uchun yigirma besh o'ttiz foiz ayollarda mana shu holat aniqlangan va ular haddan tashqari buni noqulay his qilishadi xo'sh bu holatni umuman oldini olsa bo'ladimi o'zi nima sababdan mana shu e, ayollar jinsiy organ tashqi nima uchun katta bo'ladi kengayib ketadi yoyilib ketadi ba'zi ayollarimizniki buni sababi nima va buni qanday qilib uy sharoitida oldini olsa bo'ladi eng birinchi o'rinda bu hech qanday patologiya emas ba'zi ayollarimiz balki bu qandaydir kasallikdan dalolat berar deb o'ylashadi lekin aslida bu umuman ayollarga ae, katta xavf tug'diradigan kasallik belgisi emas endi ayollar yoshi kattalashgan sari mana shu, shu jinsiy organ tashqi ham xuddi qin kattalashgan sari ular ham kattalashib boradi ba'zan garmonlar buzilishi garmon o'zgarishi sababli ham mana shu joy kattalashadi ba'zi ayollarda bo'lsa tug'ruqdan keyin juda ham kattalashib ketadi aynan tug'ruq jarayoni ularga ba'zan har xil travmalarni keltirib chiqarganligi uchun ham kattalashadi keyin yana bir holat bo'ladi haddan tashqari siqib turadigan ichki kiyimlar kiyishadi ayollarimiz mana shuni oqibatida ham mana shu tashqi lablar haddan tashqari siqib kiyiladigan va sintetik ichki kiyimlar natijasida bu yer xuddi massaj olgandek bo'ladi massaj olganda har doim ishqalanaverganlik natijasida bu yer o'z uz o'zidan ta'sirchanligini kuchaytiradi va bu yer kattalashib ketadi keyin hadan tashqari og'ir yuk ko'taradigan ayollarda ham nafaqat jinsiy lablar balki mana shu jinsiy a'zosi ham kattalashib ketganligini bilamiz ba'zi ayollarda hadan tashqari turmush o'rtog'i qo'pol ravishda jinsiy aloqada bo'lishadi mana shuni evaziga ham ba'zan shu joy kattalashib boradi keyin ba'zi ayollarni kuzatganimizda o'zlari aslida gavdali ayol bo'lgan bo'lishadi to'lachadan kelgan lekin birdaniga e, ozib ketadi mana shu birdaniga haddan tashqari birdaniga ozib ketganlik natijasida ham ba'zi joylar osilib qoladi shu bilan birga aynan jinsiy lablar ham osilib qoladi keyin kuchli yallig'lanishlar natijasida ham jinsiy lablar ayollarda albatta e, kattalashib boradi ba'zan infeksiya natijasida misol uchun gerpes infeksiyasi bo'lishi mumkin jinsiy a'zoda yoki boshqa har xil mana shu jinsiy yo'l bilan yuqadigan infeksiyalar natijasida jinsiy a'zoda har xil toshmalar toshib ketadi yoki bo'lmasam sintetik ich kiyimlar natijasida sizda har xil allergiyalar paydo bo'ladi mana shuni evaziga toshmalar toshadi va shundan keyin jinsiy lablar kattalashib boshlaydi avvaliga u yerlardan mayda toshmalar toshib u qaytmaydigan darajada bo'lib ba'zan juda ham kattalashib ketadi endi biz sabablarini bir nechtasini o'rganib chiqdik endi buni qanday qilib oldini olish mumkin yoki qanday qilib biz operatsiya mana shu joyni kichraytirish mumkin hozirgi yani, qub, kunda har xil lazerlar chiqib ketgan aynan polovoy kubni, ya'ni jinsiy lablarni qisqartiradigan kichraytiradigan asosan 2 haftagacha davom etadi bu lazerniy terapiya bu sizdagi mana shu jinsiy lablarni anchagina kichraytirishga yordam beradi keyingi liftinglar juda ham ko'p ko'payib ketgan hozirgi kunda keyingi asosan tug'ruqdan keyin kattalashib ketadi ba'zi ayollarda yoki infeksiyalar natijasida kattalashib ketadi bularni oldini oladi oladigan ba'zi bir mazlar bor ularni yozib qo'yishingizni iltimos qilgan bo'lardim albatta effekti birdaniga berilmaydi birdaniga bo'lmaydi sekin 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 bularni oldini olib boradi bu asosan salka seril mazi bo'ladi yoki geli bo'ladi asosan bu sizdagi mana shu viruslar natijasida pоловой ko'p kattalashib sishib ketishini oldini oladi e, keyingi aktovigin bu ham sizga juda ham yaxshi yordam beradi pоловой ko'p kattalashib haddan tashqari kattalashib ketishini oldini oladi keyin yallig'lanishlar natijasida sizda kattalashib ketishi mumkin yoki varikozlar natijasida kattalashib ketadigan bo'lsa bu holatda oddiy levomikodan foydalanib yuradigan bo'lsangiz lekin surtganda haddan tashqari qattiq ishqalamasdan sekin si surtib qo'yish maqsadga muvofiq bo'ladi chunki qanchalik darajada ko'p ishqalanadigan bo'lsa bu holatda mana shu joy kattalashib ketishiga gə olib keladi keyingi bepanten bu har xil allergiyalar natijasida sizda половой go kattalashib ketishlarini oldini oladi keyingi uh, pantenol yoki bo'lmasam dekspantenol shu bilan birga pantestin xuddi uh, shunday uh, kremlar bo'ladi bu kremlardan ham jinsiy uh, a'zo tozalangan uh, vaqtida foydalanadigan bo'lsangiz ba'zi bir allergik reaksiyalarni oldini oladi va jinsiy lablar kattalashib ketishini oldini oladi keyingi bilasizmi zamburug'li infeksiyalar natijasida ham ba'zan ayollarimizda поlовой gub kattalashib ketadi buni oldini olish uchun sizga klatrimazol maza yordam beradi uy sharoitida keyingi bizni qiladigan ishimiz kegel mashqlarini bajarishni tavsiya qilgan bo'lardim Kegel mashqlarini doimiy ravishda bajarib yurish nafaqat jinsiy a'zo mana shu tashqi lablarni kichraytiradi balki kattalashib ketishini ham oldini oladi keyingi gigiyena qoidalariga juda judayam qattiq rioya qilishingiz tavsiya qilinadi sovundan foydalanganda iloji boricha yog'li teri uchun sotib oladigan bo'lsangiz sizni teringiz teringizning yog'siz yoki quruq bo'lganligi bilan sizga iloji boricha mana shu tanani qurituvchi sovumlardan foydalanadigan bo'lsangiz mana shu vaqtinchalik bu albatta aynan mana shu половой gubdagi ortiqcha yog'larni chiqarib yuborishga va birozgina quruqlikni paydo qilishga yordam beradi keyingi jinsiy aloqada aktiv bo'lishga harakat qilishingiz kerak ayol kishi qanchalik darajada aktiv bo'ladigan bo'lsa erkak kishi shu darajada qo'pol harakat qilmaydi keyin siz qanchalik darajada o'zingizni erkin qo'yib bo'sh qo'yib aktiv bo'ladigan bo'lsangiz shuncha yaxshi orgazm his qila olasiz ayol kishi ana o'shanda tanangizdagi butun yog'lar chiqib ketadi endi yana bir narsa bo'ladiki ayollarimizda o'zlarida tabiiy man shu yaralibdiki xuddi o'shanday holatda yaralgan bo'ladi bunday holatda e agar sizda tabiiy va поlovый gu katta bo'ladigan bo'lsa bunda siz hech qanday uy sharoitida bularni kichraytira olmaysiz bu holatda sizga albatta operatsiya usuli yordam berishi mumkin endi jinsiy lablarni kattalashib ketishini oldini olish uchun esa albatta infeksiyalardan iloji boricha xalos bo'lishingiz tavsiya qilinadi tozalikka rioya qilishingiz tavsiya qilinadi va jinsiy aloqada iloji boricha o'zingiz aktivroq bo'lishingiz tavsiya qilinadi qo'pollik qiladigan bo'lsa turmush o'rtog'ingiz buni sekin tushuntirishingiz kerak va har xil siqib turuvchi ichki kiyimlar kiymasligingiz tavsiya qilinadi lekin garmonlar garishi yosh o'tganligi sayin sizda bu holat katta paydo bo'layotgan bo'lsa bu sizni aybingiz emas shunchaki yosh bilan bog'liq muammo hisoblanadi yana bir narsa bor ayollarimizda asosan ko'pchiligi kitorni orgazm his qila oladi mana shuni evaziga ham turmush o'rtog'idan asosan klitorni orgazm his qila olishini aytgandan keyin iloji boricha turmush o'rtog'i ham aynan mana shu joyga ko'proq ishlov berishga harakat qiladi va iloji boricha turmush o'rtog'ini mana shunday orgazm his qildira olishiga harakat qiladi mana shuni evaziga ham ko'p klitorga mana shu половой губga ya'ni jinsiy lablarga ko'proq teginilganligi uchun ham ayollarda mana shu jinsiy lablar birozgina kattalashib ketadi endi yuqorida aytib o'tilgan krem mazlar homilador ayollarimizga tavsiya qilinmaydi shuni ham yodimdan chiqmasdan aytib qo'ying. bugungi ma'lumotim ham sizga albatta foydali bo'ladi degan umiddaman bizni kuzatishda davom eting kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling